Odil Yoqubov, Ulug'bek xazinasi. Qashqar bir joyda o'tira olmay, torgina darvozaxonada qafasga tushgan bo'riday betoqat aylanib yurardi. Devorlariga suvoriy sovutlar, jibo va dubulg'a, qilich va qalqon osilgan darvozaxonada Qashqardan boshqa hech kim yo'q edi. Udam badam to'xtab, saroy tomonga quloq solar, lekin u kutgan tovush, nag'al qoqilgan og'ir etiklarning tanish gurs-gursi eshitilmas, hammayoq jimjit edi. Qashqarning talvasaga tushishi bejiz emas, u amir jondordan. To'g'rirog'i, amir uning boyagi gaplarini shahzodaga aytib qo'yishidan qo'rqardi. Bu gap og'zidan qanday chiqib ketganini Qashqar o'zi ham bilmay qoldi. Lekin so'nggi kunlarda uning boshiga shunday savdolar tushdiki, ko'nglidagi rozini aytmay chorasi qolmadi. Bundan bir hafta muqaddam Qashqarni yana janob Nizomiddin Xomush chaqirtirdi. Undan Ko'ksaroyda sodir bo'layotgan voqealarni, shahzodaning boshqa el uluslar bilan olib borayotgan yozishmalarini, sarkardalarning o'zaro munosabatlarini, devon beklarining yumushlarini, barini bir-bir surishtirdi. Mirzo Ulug'bek navkarlari va shogirdlari, ilm ahlidan kimlar hibsga olinib, kimlar erkka chiqarilganini, xullas so'rab surishtirmagan sir asrori qolmadi. Qashqar pirining barcha so'roqlariga javob berdi. Hazrat undan rozi bo'lganday edi. Lekin so'roq oxirida so'z aylanib, yana nom nishoni o'chgan qalandar qarnoqiga borib taqaldi-yu, piri uni qattiq koyidi. Unga inonib, saroyga tayinlanganida, shahzodaning shaxsiy yasovullaridan biri qilib qo'yganida, qayoqdagi musofir bir gadoni tutolmasang, ne qilib yuribsen degan so'zlarni aytib, shunday koyidi. Shunday pisanda qildiki, Qashqar pirining oldidan yer bo'lib ko'ngli cho'kib chiqdi. Oysiz, zimziyo, sovuq bir kecha edi. G'ilay alamini arg'umog'idan olmoqchi bo'lganday, ust-ustiga qamchi bosdi. Lekin qabriston yonidagi darveshlar xonaqohiga yaqinlashib, hamdu sano o'qiyotgan qalandarlarning "Yo Alloh do'st, yo Allohsini" eshitganida to'satdan ko'ngli bir xil bo'lib ketdi. Isiriq hidi anqigan xonaqohga kirib, juldur kiyimli Alloh gadolari orasida o'tirgisi, ularga qo'shilib zikr tushkisi, ko'knori otib, yo nasha chekib, uzoq xayolga tolgisi keldi. Bu bevafo foniy dunyoning barcha tashvishlarini, ko'nglida zil bo'lib yotgan hamma g'am anduhlarini esdan chiqarib, bir zumga bo'lsa ham beg'am, betashvish gadoga aylanish istagi uni yo'ldan burilishga undadi. Shifta qubbasimon yarim qorong'i xonaqoqda biri zikr tushib, biri nayaki chekib, yana biri kun bo'yi eshikma-eshik yurib, topgan chaqalarini sanab, qora dud orasida araday g'uvullashib o'tirgan zohidlar Qashqarni qiy-chuv bilan qarshi olishdi. Birovi uni dargohi ilohiyni tark etgan murtad va kofir deb so'ksa, birovi boshidagi dubulg'asi va egnidagi sovutlariga yopishib kulga qildi. Yana birovi darhol qo'liga nasha tutuni buruqsigan chilim tutdi. Nasha juda o'tkir ekanmi, yo Qashqar anchadan beri chekmay yurgani uchunmi, bir ikki tortishdayoq ko'z oldini allaqanday tuman qopladi. Ko'nglidagi barcha qayg'ulari to'zg'ib, o'zini boshqa bir olamga kirib qolganday his qildi. U boshidagi dubulg'asi, egnidagi sovutini yechib, quloq kiyib zikr tushdi. Keyin bir kaft ko'knori ichib, uzoq xayolga toldi. Gadolikda, yo'qsillikda o'tgan umrini o'ylab, o'pkasi to'lib yig'ladi. Nihoyat, xonaqoqning qorong'i bir burchiga kirib, uxlab qoldi. U uyg'onib ketgach, qancha uxlaganini, qayerda, kimlar orasida yotganini anchagacha eslay olmadi. Xonaqoqda faqat bitta moychiroq tutab turar, juldur xirqalariga o'ranib olgan darveshlar yerga tashlangan bo'yralarda bir-birlarning pinjlariga kirib, pinakka ketishgan edi. Qashqar dubulg'asi bilan qilichini arang topib, qo'lansa hitga to'la xonaqoqdan chiqqanida tun yarmidan oshib ketgan, bulutlar orasida bir hovuch cho'g'day miltiragan hulkar tikkaga kelgan edi.
qashqir sovuqda depsinib turgan betoqat arg'umog'iga minib qamchi urdi. Mozori kalon bilan ko'ksaroy orasi ancha bor. Yo'l shahar chekkasidagi bog'lar, kambag'al kosiblar dahasidagi tor ko'chalar, pastak do'konchalardan iborat rastalar, pana basqam joylardan o'tar edi. Yalang'och bog'lar, tokzorlar huvillab yotar. Hamma yoq go'ristonday osuda edi. Qashqar bog'lardan o'tib bozor maydoniga chiqdi. So'ng eski furushlar rastasi oldidan ot choptirib o'tib, anhor bo'ylab ketdi. Anhor bo'yida temirchi va chilangarlik do'konlari joylashgan bo'lib, bu yerda ham qorovullar ko'rinmas edi. Qashqar to'satdan nechundir yuragi huvillab, otini yana qamchiladi. Temirchilik oxiridagi chorrahadan o'ng qo'lga burilib, kulolchilar rastasiga chiqilar, so'ng beshiksoz va egarsozlar rastasidan o'tib, ko'ksaroy maydoniga borilar edi. Qashqar temirchilik rastasining oxiriga borganida banogoh oldidan 3 nafar otliq chiqdi. Qashqar ularni tunda shahar oralab yurgan suvorilar deb o'ylasa ham siskanqirab o'zini sal chetga oldi. Lekin otliqlar unga yo'l berish o'rniga quyunday bostirib kelishardi. Suvorilardan biri yon tomondan bostirib kelib, boshiga qora jun qopga o'xshagan bir narsani tashladi-da, ipidan tortib tomog'idan g'ib bo'g'ib oldi. Qashqar qop ichida pitirlab qilichiga yopishdi. Lekin kimdir qo'llaridan shap ushlab orqasiga qayirdi-da, chilvir bilan mahkam bog'ladi. So'ng egarga o'ngarib olib, ot choptirib ketdi. Qashqar olacha qop ichida nafasi qaytib, talpinib ko'rdi. Baqiray desa kimdir qopning bog'ichini qattiqroq tortardi-yu, tomog'ini yana g'ib bo'g'ib olardi. Otliqlar Qashqarning chamasida 1-2 farsax yo'l yurishdi. Qandaydir jarliklardan, ariqlardan o'tishdi. Nihoyat to'xtab, uni otdan ag'darib olishdi-da, xuddi go'rga sudrab kirib ketayotganday sudrab ketishdi. Qashqar dahshat ichida tiriklayin ko'mmoqchilar degan xayolga bordi. Voydod deb baqirgan bo'ldi-yu, hushidan ketdi. Qashqar hushiga kelganda chindan ham go'rsimon bir ungurda yotar, tepasida soqol mo'ylovlari o'sib ketgan 3-4 odam turardi. Qo'llaridagi moychiroq shulasida yuz ko'zlarini tang'ib olgan, soqol mo'ylovlari o'sib ketgan bu odamlar Qashqarning ko'ziga ajal bo'lib ko'rindi-yu, a'zoyi badani muzlab ko'zini qayta yumdi. Kimdir yoniga tiz cho'kib, yuziga bir piyola suv sepdi. "Bas Qashqar, mug'ambirlik qilmay ko'zingni och." Do'rillab eshitilgan bu tovush allanechuk tanish edi. Qashqar ko'zini sekin ochdi-yu, tili kalimaga kelmay angrayib qoldi. Tepasida engashib turgan, soqol mo'ylovi o'sib ketgan bu kimsa Qalandar Qarnoqi edi. "Qalandar?" dedi Qashqar shivirlab. "Qalay, o'xshaymanmi?" Qarnoqi ko'zini qisib kuldi. "Qani, o'rningizdan turing, yasovulim. Gadolik yo'lini tark etgan bu qochoqni ushlab zindonga soling." Qarnoqi shunday deb Qashqarni yoqasidan ushlab o'rnidan turg'azdi. "Xo'sh, janda o'rniga bu savut, quloq o'rniga dubulg'a, aso o'rniga qilich muborak bo'lg'ay, iblisi layin." Qashqar tushunmi, o'ngimmi deganday ko'zini yana yumib ochdi. "Yo'q, bu ko'rayotganlari tush emas. U chindan ham go'rday sovuq, yarim qorong'i g'orda turar, atrofini qora chakmon kiyib, yuz ko'zlarini qora mato bilan tang'ib olgan, soqol mo'ylovlari o'sib ketgan qaroqchi sifat odamlar qurshab olgan, ular orasida 3 oydan beri dom daraksiz ketgan devqomat Qalandar Qarnoqi ham bor edi. Qo'rquvdan dir-dir titragan Qashqar hamon garangsib, ko'zlari olazarak bo'lib turardi. "Ha, yasovul, nechuk indamaysan? Yo jandangni sovutga almashganing uchun xudoning qahriga uchrab gung bo'lib qoldingmi?" Qashqar boshini ko'tarmay ming'irladi. "Ne qilay, kamina bir faqiru haqir, Allohning xohishi. Bu faqiru haqir qancha begunohning yostig'ini quritib, qancha mu'min musulmonning boshini qilichdan o'tkardi, qancha bechorani zindonga tashladi. Xudoning xohishi shu esa ne chora? Xudoga til tegizguncha o'z gunohingdan so'zlab tavba tazarru qil, ey kazzob. Mavlona Ali Xushchi bilan Mavlona Muhiddinni hibsga olgan senmi?" "Men, lekin yolg'iz qilmadim bu yumushni. So'zingni anglamadim. Amirjondor Tarxon bosh qosh bo'lmish. Bas, bu ikki zot qayda yotganini bilasanmi?"
Qashqarning dilida go'yo zimistonda sham yonganday nimadir milt etdi. U ohista boshini ko'tardi. Yuzlarini bog'lab olgan noma'lum kimsalar hamon uni qurshab turar, lekin hech biri indamas, hech birini tanib ham bo'lmas. Yolg'iz soqol mo'ylovi o'sib ketgan pahlavon jussa Qalandar Qarnoqiy uning ro'parasida turib so'roqqa tutmoqda edi. Bilaman, bilsang, ularni qutqarmoqning iloji bormi? Qutqarmoq, qochirmoqning iloji topilurmi, mug'ambir? Qashqarning dilida milt etgan sham go'yo yorug'roq yonib, ko'ngli yorishib ketdi. U iloji topilur deb yuborgisi keldi-yu, ko'zi Qalandarning o'qday qadalib turgan ko'zlariga tushib, tili g'uldirab qoldi. Buni o'ylab ko'rmoq darkor, hibsxonaga amir jondorsiz kirib bo'lmas. Qalandar uni bilagidan ushlab qattiq siqdi. So'zimga quloq sol Qashqar. Bu razil yumushlaring evaziga Padarkush shahzodadan qancha tilla olding? Qashqar allaqanday ko'ngli o'ksib, bir bechora gadoga tillani kim beradur dedi. Marhamat qilsa, qornimizni to'ydirar, bo'lmasa u ham yo'q. Bo'lmasa so'zimni eshit Qashqar. Agarchi bu ikki mavlononi qutqarmoqqa yordam bersang, qo'lingga 100 tilla sanab beraman. 100 tilla dedi Qashqar ichida. 100 tillani qaydan oladi bu gado? To'satdan Ali Qushchining qo'lida qolgan Amir Temur oltinlari to'g'risidagi mishmishlar esiga tushib, Qashqarning ko'zi charaqlab ketdi. Qaydam, odamlarning ko'ngliga qo'l solib ko'rmoq darkor, dedi u ehtiyotkorlik bilan. Bu yoqda Amir jondor bor, bu yoqda devonbegi, zindonbegi, soqchilar. Qalandar uning bilagini qattiqroq siqdi. Muddaoing savdolashmoqmi, narxini oshirmoqmi? Yo'q, yo'q, qiyinligini aytaman. Qiyinligini faqir ham biladi. Oson bo'lsa 100 tilla va'da qilmas erdik. Maqsad ayon, chorasini qidirib ko'raman, dedi Qashqar qo'lini bo'shatishga urinib. To'xta Qashqar, mavlonolar yotgan zindon saroyning qay yerida? Aniq bilib kelasan. Ularni qochirmoq qiyin bo'lsa, zindonga tuynuk ochib kirmoqning chorasi bormi? Buni ham bilib kelasan. Qulluq, Qashqar yana qo'lini bo'shatmoqchi bo'ldi. Lekin Qarnoqiy boyagidan ham qattiqroq siqdi. To'xta, endi oxirgi so'zimni eshit Qashqar. Men bilaman, sen Nizomiddin Xomush hazratlarining amri bilan faqirni izlab yuribsen. Hazrat mening boshimga tilla va'da qilgandir, to'g'rimi? To'g'ri. Yaxshi, bilib qo'y Qashqar. Faqirning boshini tillaga sotmoqni o'ylasang, o'z boshing ketadi. Bu sirni oshkor etsang, bizdan qochib qutulmassan. Osmonga chiqsang, oyog'ingdan sudrab tushaman. Og'zimdan yutib, qulog'imdan chiqaraman. Uqdingmi? Bas, senga bir hafta muhlat beraman. Bir haftadan keyin Ko'hak tog'ining etagidagi yong'oqzorda tun yarmida uchrashurmiz. Bu so'z ma'qul bo'lsa, Kalomulloy Sharifni qo'lingga olib qasamiyat qilg'il. Yuziga niqob tortgan sersoqollardan biri yostiqday keladigan Qur'onni qo'liga tutqazdi. Qashqar uni olib o'pdi. Ko'zlariga surtdi. Billohi azim. Qashqar lablarini pichirlatib qasamiyot qilib bo'lgan hamon davradagilardan biri qo'lidan Qur'onni tortib olib, boshiga boyaki qora jun qopni tashladi. Boshqalari qo'llarini qayirib bog'ladi. Keyin yerga yiqitishib, go'yo bir qop go'shtday sudrab ketishdi. G'ordan chiqqanlardan keyin bo'lsa kerak, uni ko'tarib egarga o'ngarib olishdi-da, qayoqqadir ot choptirib ketishdi. Ular yana boyakiday uzoq yo'l yurishdi. Qandaydir jarliklardan, ariqlardan oz sakratib o'tishdi. Nihoyat bir joyda egardan tushirishib, qopning bog'ichini yechdilar-da, o'zlari tasir-tusir ot choptirib ketishdi. Qashqar jon talvasasida bog'ichni bo'shatib, boshini qopdan chiqarganida suvorilarning qorasi o'chgan, faqat uzoqlashib borayotgan ot tuyoqlarining dupurigina eshitdilar. Chilvari beliga bog'langan arg'umog'i yonida depsinib turardi. Qashqar tevarak atrofiga razm soldi. Uni Zarafshon bo'yidagi to'qayzorga tashlab ketishgan, olisda Qalandar aytgan Ko'hak tog'i elas-elas qorayib ko'rinardi. Qashqar ust boshini paypaslab ushlab ko'rdi. Qaroqchilar hech narsaga tegmagan. Belidagi qilichi, boshidagi dubulg'asi hammasi o'rnida edi. Qashqar otiga minib, shahar tomon yo'l oldi.
bir necha kungacha go'yo buning hammasini tushida ko'rganday xayoli parishon bo'lib yurdi. U nima qilishini bilmas edi. Bir ikki marta hazratlarining oyog'iga yiqilib, sodir bo'lgan voqeani aytib berishga jazm qildi. Lekin har safar buni o'ylaganida ko'z oldiga qabrga o'xshagan g'or, uni qurshab olgan qaroqchi sifat kimsalar kelar, qalandarning bilib qo'y qashqir, bu sirni oshkor etsang, bizdan qochib qutulmassan, osmonga chiqsang, oyog'ingdan tortib tushiramiz degan so'zlari esiga tushardi. Qashqir hamon tush ko'rayotganday parishon xotir bo'lib yursa ham, qalandarning topshirig'ini unutmadi. Ba'zi narsalarni zimdan surishtirib ko'rdi. Lekin ali xushi bilan Mavlono Muhiddin yotgan hibsxonaga kirish amri mahol edi. Buning uchun yo amir jondorni qo'lga olish, yo devonbegining muhri bosilgan farmoni bo'lishi, yoxud zindonbegining qo'yniga qo'l solib ko'rish kerak edi. Qashqir o'ylay-o'ylay, axiri amir jondorni qo'lga olishga ahd qildi. U ko'pdan beri amir jondorni zimdan kuzatib yurar, so'nggi paytlarda amir allaqanday besaranjon bo'lib qolganini ham sezar edi. Yolg'iz amir jondor emas, barcha saroy ahli osoyishini yo'qotgan, hamma bir-biridan qo'rqar, bir-biriga ayg'oqchilik qilar, zotan saroyda farog'at qolmagan edi. Qashqir qulay fursat topolmay yurib, axiri shu bugun yorilgan edi. Lekin amir jondor xushyorlik qildi, ko'nglini ochmadi. Ha, Qashqir, nechuk qafasga tushgan och qashqirday tinim bilmay aylanasen? Qashqir yomon bir ish ustida qo'lga tushganday yalt etib qaradi. Darvozaxonaning eshigida amir jondor turar, uning baroq qoshlari ostiga yashiringan ko'zlari sinovchan qisilgan, qovog'i o'yilgan edi. Shahzodaga sirni ochibdi, uyim kuydi. Amir jondorning miyig'iga kulgi yugurdi. Nechuk qaldiraysan, Qashqir? Mana farmon. Bor, Mavlono Muhiddinni hibsdan chiqarib olib kel. Qashqirning ko'zlari ola-kula bo'lib ketdi. Ali qushchi gunohiga iqror bo'lganmi? Ali qushchi o'lganda iqror bo'lar. Mavlono Muhiddinni aytaman. Ali qushchi iqror bo'lmasa, nechuk Mavlono Muhiddin hibsdan bo'shatilur? Sababi, amir jondor zaharxanda bilan kuldi. Sababi, davlat panohning ishqi Mavlono Muhiddinning ojizasiga tushibdi. Qaysi ojizasi? Dedi Qashqir hayron bo'lib. Shahzoda Abdulaziz xushtor bo'lib, Amir Ibrohimbekning o'g'lidan tortib olgan malak emasmi? Sen bilmagan sir asror yo'q, mug'ambir. Bilaman, sababi Qalandar Qarnoqiy degan bir darvesh. Qashqir so'zini oxiriga yetkazmay g'udranib qoldi. Qaysi Qarnoqiy? Ne deb g'uldiraysan, shaytoni basir? Ey amirim, bir devona bor edi, shu sanamni deb xushidan ayrilgan. Xo'sh, zindonga tushamizmi? O'zing tushib olib chiq. Siz tushmasangiz, zindonbegi faqirga ishonmas, amirim. Xo'p, yur, dedi Amir. Lekin darvozaxonadan chiqishdan oldin Qashqirning yelkasidan ushlab to'xtatdi. To'xta, Qashqir. Boya bir so'z aytgan eding. Qaysi so'z? Ishonchli kishilar bor degan eding. Qashqir hadiksirab eshikka qaradi. So'ng Amirning quloqiga egilib shivirladi. Ko'ksaroy bu so'zni ayta turgan joy emasdir, amirim. Boshqa payt aytaman. Yana yig'lamoqni boshladingizmi, Mavlono? Uch oy bo'ldi. Tuni kun ko'z yoshi to'kasiz. Foydasini ko'rdingizmi? Ali qushchi qo'llarini ko'ksida qovushtirganicha muzday devorga suyanib turardi. Zimiston xonaning bir burchidan Mavlono Muhiddinning yig'i aralash zaif ovozi eshitildi. Foydasi bo'lar edi, agarchi siz so'zimga kirsangiz. Ta'assuflar bo'lg'aykim, sizning so'zingizga kira olmas men. Yuz marotaba aytdim. Qaysarlik qilasiz. Bu qaysarligingiz bilan o'zingizni ham kaminaday nogiron bir faqirni ham bu jahannamga tiriklayin ko'mishsiz. Qorong'ida piq-piq yig'i ovozi eshitildi. Mislsiz mung va istirobga to'la bu ingichka tovush ali xushchining ko'ksini tishib o'tganday bo'lib, qo'llari bilan quloqlarini bosdi. Ko'zlarini chirt yumib oldi. Mana, ikki oydan oshdi. Ahvol shu. Tuni kun yig'i, nola, ta'na malomat. Ali xushchi boshiga tushgan hamma musibatga, ochlikka, sovuqqa, nafasni bo'g'uvchi qo'lansa hidga, kana va suvaraklarning xurujiga,
hammasiga bardosh qilishga tayyor, lekin bu ovoz nogiron go'dakning yig'isiday bu zorligi yuragini tilka-tilka qilayotganday qiynalar, istirob chekar edi. Birinchi kunlari u Mavlononing yig'isini eshitganda o'zi ham ko'z yoshlarini tiya olmay to'lg'andi. Uni yosh boladay yupatishga urindi. Sabr toqatga chaqirib, yalinib yolvordi. Uzoq-uzoq nasihatlar qildi. Lekin bu nasihatlar Mavlononing qulog'iga kirmas, ko'z yoshlarini buloqday oqizib, nola chekkani chekkan edi. Bir tomoni Mavlonoga ham qiyin. U hibsga tushgan dastlabki kunlari qattiq yotib qoldi. Kechalari olovday yonib, alaxlab chiqar, yomon tushlar ko'rib, uvvos tortib uyg'onib ketar, ko'zlariga alla nimalar ko'rinib, qorong'i burchakka tiqilib olar va bir nimalar deb pichirlar edi. Shunday paytlarda alaxushchi uning aqlidan ozishidan yo o'lib qolishidan qo'rqib vahimaga tushar, go'yo bunga o'zi aybdorday kechasi bilan mijja qoqmay qiynalib chiqar, ayni zamonda yuragidagi sirni ocha olmasligini, bu sirni ochishga haqqi yo'q ekanini tushunib, ikki o't o'rtasida yonar edi. Umavlona Muhiddinga qo'lidan kelganicha yordam berishga, uning joniga ora kirishga urinardi. Kelgan ovqatning ko'proq qismini unga berar, kechalari chakmonini uning ustiga yopib, o'zi tong otguncha tor xonani aylanib chiqardi. U endi faqat shunday paytlarda Mavlona Muhiddin uyquga ketib, o'zi esa sovuqdan tishlariga tegmay, tor hibsxonani g'ir aylanib yurgan paytlaridagina orom oladigan bo'ldi. Shunday bedor turlarning birida uning xayoliga g'alati bir fikr keldi. So'nggi yillarda Alaxushchi katta bir risola yoza boshlagan edi. Risolai Dar Falakiyot deb nomlangan bu kitob koinot ilmining eng murakkab masalalariga bag'ishlangan edi. U risolaning muqaddimasini, to'g'rirog'i muqaddimaning birinchi qismini yozib tugatgan edi ham. Hindistan ilmining asoslariga bag'ishlangan bu qismda Alaxushchi nuqta, chiziq, sath, to'g'ri va egri chiziq, mutasavvi to'g'ri mutasavvi chiziqlar va nihoyat doira tushunchalariga batafsil to'xtagan, lekin tabiat masallariga doir ikkinchi qismini hali boshlay olmagan edi. Alaxushchi kechalari Mavlona Muhiddinning ko'zi ilinganda, zimiston xonani sekin aylanarkan, nogahon xayoliga shu risolani davom ettirib, uni nihoyasiga yetkazish fikri keldi. Rost, qog'oz qalamsiz koinot ilmining chigal masallarini yechish qiyin. Lekin ne chora? Qog'oz qalam yo'q deb umri behuda o'tadimi? Bir chorasini qilmoq kerak. U risola ustida qayta-qayta o'ylarkan, bu ish ko'ngliga katta tasalli berishini sezib qoldi. U tor xonani ohista aylanib, falak ilmining murakkab qonunlarini idrok etarkan, hibsda yotgani batamom esidan chiqar, ko'nglidagi barcha tashvish, barcha g'am-anduh go'yo to'zg'ib ketar, hatto qalbidagi so'nmas dard inasi tillabibi to'g'risidagi notinch o'ylar ham xayolidan ko'tarilar edi. Mana bugun ham Mavlona Muhiddin mizg'ib ketganday bo'lib, hibsxona jimib qolishi bilan Alaxushchining xayoli yana o'sha suyukli risolasiga ketdi. Lekin fikrlarini bir joyga to'plab, endi chor unsur, o't, havo, suv va tuproqdan tashkil bo'lmish jismlarning tarkibi haqida o'ylashga kirishgan ham edi, Mavlona Muhiddin uyg'onib ketib, yana ko'z yoshini boshladi. Shu sababmi uning nolasi bugun har kungidan ham battar tabini xira qildi. Bu ne fozil kim hayotni teran idrok etmasa, idrok etib sabr toqat qilmasa, dedi u kuyinib. Nahotkim bu zot o'sha riyoziyot ilmida hech bir alloma bas kelolmaydigan mashhur va ma'lum Mavlona Muhiddin hazratlari bo'lsa. Ey parvardigori olam, boshimga ne savdolar solsang solg'aysin, va lekin bu bandangday beqaror va subutsiz qilmagaysin. Zimistonxonaning bir burchidan Mavlona Muhiddinning ingichka, nogiron ovozi eshitildi. Ey parvardigor, bu qaysarlikdan endi ne foyda? Bu kufur kitoblar alhol kimga kerak? Alaxushchi go'yo yuragiga birov nish urganday qaltirab ketdi. Ne dedingiz, birodar aziz? Kufur kitoblar? Bu qabiq so'zni aytmoqqa qanday yuzingiz chidadi, Mavlona Muhiddin? Vijdondan so'zlamang. Noshariy kitoblar bitib, gunohi kabrga botmasak, Alloh taolo boshimizga bu kulfatlarni solmas edi, Mavlona. Alaxushchi asabiy kuldi. Bu so'zni bir bandayi g'ofil aytsa ajablanmas edim.
Lekin sizda yetuk allomaning og'zidan eshitmoq aqlga sig'maydi Mavlona. Zero bu uqubatni siz bilan menim boshimga haq taolo emas, osiylik qilsam o'zing kechirgay sen parvardigori olam. Haq taolo emas, o'z padari buzurukvoriga qilich ko'targan bir padarkush solgandir Mavlona.